Assalomu alaykum, hurmatli подписчик lar. Ko'rib, kuzatib borasizlar. Yana bizlar bugun, Xudo xohlasa, yana ishimizni boshladik. Bu yer yana teni cement line urib turib, короче etib chizish kerak. Keyin bu yerda краска larni, trubalar bor yana. Shu trubalarga краска urish kerak. Deshanimiz fasadi bitdi yana. Shiferimiz ham bitdi. Xudo xohlasa, краска larimiz ham urildi yana darvozalarga. Icharilarni kuzatib beramiz hozir. Bana yine ustalarımız yürüttü. Line qarab. Bani içani ellerine краска urildi. Changga kiramiz. Changimiz ham, Xudo xohlasa, mana ichani rangi. Banimiz lekin gipsokardon. Утеплитель qo'yildi. Mana gipsokardon. Issiq o'tirmaydi yo'l yanida. Endi bu shunchalik ish bo'lgandan keyin bu aynani almashtiramiz deb turibdilar endi. Bu ayna bor-ku, shuni tozada aqua ayna qo'yish kerak deb aytib turibdilar. Endi bu yerlar buziladi endi qaytadan. Buzamiz buni. Hammasini ko'parib olamiz buni. Ko'rib, kuzatib boraverasizlar. Hali banilarimiz bor, ana dushlarimiz bor. Котёл o'tirish kerak hali bu yerlarga котёл. Chiqib asta sekin boradir. Ko'rib, kuzatib boraverasizlar. Xudo xohlasa, bitdi. Trubalar краска. Garvishlar chizildi. Hammasi bitdi.